Gelip basak kör yanım tarafı gibi bana gepleşeğimiz eken. Balonu yenge, 12 balonda. 4 balon yenge koyuyorsunuz. Dekancılık mı? Dekancılık, ilgilerden bana. Motor yenge kılıngan. Hadavoy Moskova kadar var. Cim. 2000 inçil maşinamız, 142 bin yürüp ortalar. Qadirdonlar, Farg'ona mashina bozoridan Damaslarga o'tdik. Birinchi Damasimiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Mana shu o'ng kapalagida dedingmi aka? Mana shu o'ng taraf kapalagida kraskasi bor ekan. Mana holati. Mana shu yerda kraskasi bor. Balon holat. 13 yumshoq balonda yangi qo'yilgan. Diska balon yangi. Holati, salon holati. Yurgani qancha? 733 ming yuribdi. Chuqurlari yaxshi. Olgan odam rasod qilmaydi, poliga ham joyida. Rasod qilmaydi olgan odam. Motor Moskarovka hadavoyi. Mosta ozgina ovoz bor. Moyishi bor motorda? Yo'q. Ichkarilar ko'rsatib o'tamiz. Balonları yenge, 4 de balon yenge koyulubdu. Şu balı, ana. Balını kursat yapız, şilinip zeynlep, hiç kanaka, bunaka kemçiliği yok. Şu halatı. Ne şilek ya? 2007. Zoradan kursatıp öttük halatını. Şimdi şunu yegeleri bilen gepleşemiz. Pulu qancha tog'a? 5000 dan kelishtirib beramiz. 5000 dan kam bor tushib beramiz. Variant barteri bormi? Ozgina yetmasa qilib beramiz. Dehqonchilikmi? Tirikchilik. Dokument qanaqa bo'ladi? Behijolat. Xolaganini qilib beraveramiz. Bozor qilishdimi? Ha, bo'lib turibdi. Nech pulga bermadingiz? 4.5. Bermaganingizni beraveramiz, ha? Kelishib olsak, 4.5 atrofiga mana gaplashamiz ekan. Telefon nomer 97 664 0101. Salomat bo'ling. Yana bitta Damasimiz, qadirdonlar, 2013 dedik ha. 2013mi? 2013 kraskasi. Bitta ikkita joyda petnosi bor. 20% atrofida petnochalari, petnochalari bor. Holati endi. Qaysi kanal akami? Vodiy media. Baloni. Baloni yangi, 12 balonda. 4 ta balon yangi qo'yibsiz. Oo. Polichka, polichka xollarda ham boplashibdi-ku. Yaxshi, yangi. Mashinamizning holati. 290 ming yurgan. Radiosi bor. Yaxshi. Moskarovkalarda ovoz bormi? Moyishi. Moyishi yo'q, motor qilingan ha? Yo'q, yaxshi. Motor yaxshi, xo'p. Motor yaxshi deyishdi mana. Polichka qo'llan holati yaxshi. Orqa baloni ham yangi. Hali mana tishlari ham tushmagan. Yaxshi. 65 talik temir gazi bor. Poli qanaqa ekan poli? Polini bekitib qo'yishibdi u. Poli ham yaxshi. Zanglab chirib ketmabdi. Bu tarafini ham ko'rsatib qo'yaman. Yaxshi poli ham. Damas minaman deganlarga mana yaxshi holatda ekan Damasimiz. Bemalol egalari bilan gaplashib pulini kelishib olishlaring mumkin. Uzoqroqdan ko'rsatyapman endi mana. Pulini egasi bilan gaplashamiz endi. Puli qancha aka? 6000 kam bor. Tushib beramiz. Variant barteri bor. Yo'q. Variant barteri yo'q, faqat naqdga. Dokumentda muammo yo'qmi? Qilib beraveramiz xohlaganini. Akalar, bozor qilishdimi? Hech pulga bermadi. 5 atrofiga gaplashamiz. Akalar, mashinalar sotilyapti. Tepasiga. 5 tepasiga gaplashamiz. Telefon nomer 90lik.
277 23 37 90'lik miydi? Damas'tan köprü olsun diye ekelerimiz gemene Damas'lardan köprü kursatamız 2010 dedik eke 2010 yılda işlep çıkarılgen Zora'dan kursat yapız halatını halatı yakışı maşinamızdı kreskesi Neç faiz var dedik kreske? Var 20 faiz 20 faiz atrafı da var İçi götken mi? İçi götmegen 20 faiz atrafı da kreskesi var eken O balon halatı yakışı Ön iki balon da Balonla ön iki ya Ön üç mü? İyi Üzür Adaş bit yapayım benim Ön üç balon da yumuşak 381 bin yürüptü Magnetofon var 10 Bari var Yakışı Salon halatı Kalonkalar Var Motor mayı işi var mı? Yok, yenge kılıngan. Motor yenge kılıngan. Hadi oy Moskarovka da var. Cim. Arka balonlar yem. Yakışı kal etti. Temir gel. Orta ola. Balı. Balı yakışı. Zanglab chiqib ketmagan. Orqa kamera bor ekan o'rnatilgan. Zoradan ko'rsatyapmiz. Mashinamizni holatini Zoradan ko'rsatib o'tdik. Puli 5.5 kami bor tushib beramiz. Variant barter Naq bo'lursin. Dokumentda muammo yo'q. Xolaganiga bo'laveradi. Bozor qilishdimi? 5 tadan ozgina kam bor-a? Yo'q. 5 tadan ikki o'shatdan beraveramiz. 5 atrofida gaplashaveramiz, u yoq bu yog'ida. General nafarmlenya bo'laveradi dedik. Telefon nomer 277 23 37. Salomat bo'ling. Geldagi damasımız kaymoq rangda 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi toza deyishdi egalari. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik egalaridan mana. Kraskasi toza 2014. Xo'p. Balon 13. 13 balon, 13 yumshoq balonda. 12 balon. 12 mi? 12 ekan. Uzr. Yaxshi. 218 bin yurgan. Clarion Nexia'ni magnetofondan qo'yib qo'yilibdi. Nexia 2 ni magnetofondan. Bo'likchi qo'l holati. Yaxshi. Bo'likchi qo'lning holati yaxshi o'rtoqlar. Qolgan odam bo'lik yo jihol qilaman demaydi. 218 bin yurgan dedik. Holati yaxshi. Ichkarilarni ham bir ko'rsatib qo'yaveramiz. Mashinamiz dehqondan, egasidan. Ma'qul kelsa bemalol. Telefon nomerlarini chiqarib qo'yaman. Aloqaga chiqaverasizlar. Balonlari yangi. Temir gazi bor. Xo'p, poli qanaqa ekan poli? Poli ham yaxshi. Mana chekkadan ko'rsatsak ham yaxshi bo'lardi mana. Poli tarafini ham ko'rsatamiz mana. Yaxshi, zanglab chirib ketmagan. Yaxshi holatda pollari. Yopamiz. Endi uzoqroqda mashinaning holatini ko'rsatib qo'yamiz. Uzoqroqdan ko'rsating deganlarga. Uzoqroqdan ko'rsatdik mashinamizning holatini. Puli qancha tog'a? 5700. 5700 kami bor, tushib beramiz. Yo'q, kami yo'q. Bo'lishimi? 5700 ga 1 oy 1700'ün bir ayda beremem, o da vermem. 57 nakit beremem. Aha. Nakit olsa 5700'ge bir var oramız ha. 2014 dedik, toza kraskası. Dokümette muamma yok mu? Yok, muamma yok. Hala geldi mi? Varyantı yok mu maşinamız? Yok, varyantı yok. Varyantı yok. Barterçi? Yok. Yok, nakit ge. Nakit. Telefon nomer?
99. 476. 476. 53-27. 53-27. Maşına kayırdı ki? Margalon. Margalon'daki. Salamat bolin. Yana bitta qaymoq rang damasimiz, qadirdonlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana shu shopir deyishigida bor ekan, petno, keyin mana shu yerda kapalagida petnochasi bor ekan. Kraska ichiga o'tmagan, yengil petno xolos. Mana balonlarimiz 12 balonda, yumshoq balonda. 12 balon 12. 591 ming yuribdi. Magnitofon bor. Polisçi koldu halat. Ana. Polisçi kolla halat yem. Yakışı. Kırpırtlar özlerin. Motor mayı işi var mı ki? Yok. Hadi oy Moskara kadar avaz. Mosta avaz yine avaz var. Yakışı. Arka balon yem. Halat yakışı. Demir gaz 65 delik. Polini ko'rsataman, polini. Poli ham yaxshi saqlangan. O'rtoqlar. Zaynab chirib ketmapti. Choklari. Choklari ham yaxshi. Mana. Tamasmi naman deganlarga. Tasimizni holatini ko'rsatib o'tdik. Uzoqroqdan ko'rsatamiz endi. Yaxshi. Ko'rsatamiz holatini. Holatini ko'rsatib o'tdik endi. Egalari bilan gaplashamiz. Puli qancha? 5 dan tushib beramiz. 5000 kami bor tushib beramiz. Bozor qilishdimi? Ha. Nech pulga kelmadi? 4.5. Bermagansiz berib yuboramizmi? Yo'q. Tepasiga. Tepasiga. 4.5 ni tepasiga ozgina qo'shsa berib yuboramiz ekan. Variant barteri bor. Yo'q. Barteri bor, varianti. Barteri bor, varianti yo'q. General oformleniya qaysi birini qilib beramiz? Beramiz. Xolaganini. Dehqonchilikmi? Yo'q. Tirikchilik. Telefon nomer 97-215-0602. Salomat bo'ling. Damas bir so'raganlarga Damas birlardan ko'rsatamiz. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Hop. Balonlar 12 balonda ekan. 12 balonlar yangisidan qo'yib qo'yishibdi. Ko'p kraskasi mana u yerda petnosi bor aka. Mana shu yerda petno, keyin mana bu rels tipasida bor. Bitta qanotda. Bitta qanotda bor. Qolgan joylari toza. Toza. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Egalaridan mana. Salon holati. Yurgani qancha bo'ldi? 2000-yil mashinamiz 142 ming yuribdi o'rtoqlar. Juda kam yurgan ekan. Halol yurgan mashina. Egalari aytishyapti, halol yurgani deyishyapti. Chixonlarni ham yangisidan qilib qo'yishibdi. Yaxshi. Ko'liklari ham yaxshi mana. Motorlari qanaqa? Moy ishi. Moy yemaydi. Qilingan motorlari? Motor qilingan. Moskarovka jim. Moskarovka jim. Ovoz yo'q. Salon holati ham yaxshi ekan. Bemalol odam tashisa bo'laveradi. Balonlar yangi aytib o'tdik, diska balonlarda. Gazi nechtalik? 65 talik temir. Yangi qo'yilgan. 20-chida yarim tem o'tmasdan 2 vagon chiqib qoldim. Shunka qilib qo'yilibdi. Taglari mana shunka qilingan. Yaxshi. Zoradan ko'rsatamiz endi holatini. Zoradan ko'rsating deganlarga. Imkon qadar endi. Bozorimizda ham odam ko'p. Ozgina tiqilinch. Puli qanaqa aka? 4000 dollar deyapmiz. 4000 kami bor tushib beramiz. Dokumentda muammo bo'lmaydi, o'zingizni nomingizda. Xolaganini qilib beray. Xolagandagi xolaganini qilib beraveramiz ekan mana. Xolagan yo'llaringa bor. Bozor qilishdimi? Bozor qilishgan yo'q. Yarim atrofiga gaplashamizmi? Shunda tepasi. 3.5 tepasiga gaplashaveramiz. Variant barter bormi? Yo'q. Naqdga. Telefon nomer 580
581 602 90'lı. 90'lık 581 602. Yana bitta Damas'ımız 2008 yılda ishlab chiqarilgan. Neç faiz kraskasi bor? 30 faiz kraskasi bor. Bozorimizda ozgina odam ko'p. Uzr qadirdonlar. Mana odamimiz sarqaldi endi. Mashinamizni yaxshilab ko'rsatamiz. 30 faiz kraskasi bor. 2008 deding? 2008 yil. 13 yumshoq balonlar qo'yilgan. Yangi. 4 ta baloni deyarli yangi. Xo'p. Salon holati, ichkarilar. 612 000 yuribdi. Magnetofon bor. Bar bor. Qo'lchi fol holati. Yaxshi. Uzr. Yaxshi. Damas bilaman deganlarga. Damasimiz 2008. Balonlarni yangi aytib o'tdik. Temir 65 talik gazi bor ekan. Gaz qanaqa? Balonni bir ko'rsatib qo'yganimiz yaxshi bo'lardi. Shunga shunga qo'yilibdi pollari. Yopamiz. Zoradan ko'rsatamiz. Mashinamizning holatini. Endi pulini egalar bilan gaplashamiz. 500 salon, salonda. Puli qancha aka? 4,5 ming. 4,5 kam bor tushib beramiz. Bozor qilishdimi? Ha, 4 ming qilishdi. Bermaganingizni berib yuboramizmi? Yo'q, yo'q. Tepasiga. 4 ming tepasiga gaplashamiz. Variant, parter qaysi biri bor? Bormi? Naqd berib yuboramiz. Iloji bo'lsa naqd. Dokument, generalniy оформление. İki uyan bulu uğradı. Hala geldik bir uğramız. Telefon numar? 91. 150. 150. 08. 08. 84. Salamat bulun. Yine bitti Damas birimiz. Ortalar 99. yılda işlep çıkarılgen. Ana, haridollar kuruşu yaptı. Damazımızın halatını. 99. Üstü bolunu sepilgen eken. Fakat üstüge sepilgen. Holati yaxshi, 12 balonda. Balonlar yangi. Balonlar 12 mi aka? Qancha qilishi yapti aka? Balonlar. 13 balon. Balon 13 yumshoq balonda, uzr o'rtoqlar. Adashib ketyapman. Bugungi videoroligimizda 13 balonda. Motorlarda motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan. Moskarovka xato bo'ydi ovoz? Yo'q. Yo'q. Suyagi butun mashinamizni. Usti kraska bo'lgan, lekin suyagi butun mashinamizni. Qo'lchi xolni holati. Yaxshi. Ko'rsatib o'tdik ichkarisini. Balonlari. Temir gazi bor. Poli qanaqa poli? Poli shunga qilib qo'yilibdi. Shunga qilingan ekan. Ichkarisi egalar o'tirishibdi. Mashinamiz holat. Yaxshi. Puli qancha aka? 3,5 mingdan tushib beramiz buni. 3,5 kam bor, tushib beramiz. Variant barteri bormi? Yo'q. Yo'q, naqdga? Naqd. Dokument, generalniy оформление. Generalniy. Xolaganini qilib beramiz. Bozor qilishdimi? Bozor qilishdi. Nech pulga bermadingiz? Bermaganingizga berib yuboramizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. 3000 atrofiga gaplashaveramiz. Telefon nomer? 91. 91. 128. 128. 28 73. 28 73. Salomat bo'ling. Ketma-ket Damas birlar ko'rsatishda davom etamiz. Yana bitta Damas birimiz. Yili necha aka? 97 yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa? Tomdan pasi bo'lgan. Suyagi qanaqa? Butunmi? Ichiga o'tganmi kraska? Umuman o'tmagan. 97 dedik, uzr. 13 yumshoq balonlar qo'yilibdi mashinamizga. Balon holati yaxshi, 4 ta balon yangi. Ichkarisi. Signal desa ishlayapti.
Kulikçi kolunu halatı yakışı o gün adam. Kulikçi kol kılaman demeydi ence geçe. Yakışı kol etti. Bana. Ondan hem gösterip buyuramız. Halatını. Yakışı. Damas mı ne mendi gellerge. Balolan yenge eğitip öttük. Yakışı. Temir, temir gazı var. İçkerisi. Hop, şunka qilib qo'yilibdi. Qaygi shunka qilib qo'yilgan. Choklari qanaqa ekan mana? Choklarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Ishlamiz. Fizik o'rtacha. Hop. Sotib o'tdik holatini. Zigzaglarini ham bir ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar, mana. Zigzaglar. Yaxshi. Puli qancha? 3.5 ming kam bor tushib beriladi. Bozor qilishdimi? Qilishdi, 3100 qilishdi. Berib yuboramizmi? Bo'lsa beramiz. 3100 tepasiga gaplashamiz. Variant parter? Yo'q, naq. Naqd. Generalni farmeniya qaysi bir? Hamma yo'q bo'laveradi. Hamma yo'q bo'laveradi. Motorlar qanaqa? Motor bos korobka qanaqa? Tiniq. Rasodka meda olgan odam? Umuman yo'q. Telefon nomer? 94 133 5755. Farg'onadan Damaslar ko'rsatishda davom etamiz. Qadirdonlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rang Damasimizni holatini ko'rsatib o'tamiz. Tomdan past kraska ekan, egalari shunaqa deyishdi. Tomdan past kraska. 13 yumshoq balonda. Tomdan past kraska ichiga o'tganmi? Yo'q, ichiga o'tmadi. Ichiga o'tmadi. Suyagi qanaqa mashinamiz? Butun suyagi. Suyagi butun. Magnitofon ishlab turibdi. Yurgani 5 qancha? 453 000 emasmi? Ha, o'sha 53 000. 453 000 yuribdi. Magnitofon bor. Balonkalar. Kolikçi kolunu halatı hem yakışı iken. Özür adnoy. Ana. Sedeneler yüde var mı? Sedeneler yüde. Yüde. Ab çıkış mı yaptı? Pallar kanaka iken bir pallar hem şüpten kursatı koyu kolamız. Pallar hem yakışı. Motor mayı işi var mı ki? Motor Moskva Rokka tınık. Moskva Rokka tınık. Havaz yok. Tınık. Adam adam rasat kımıydı mı? Yakışı. Arka balon hem halatı yakışı. Temir metan bor. Bollarni ko'rsatib o'tdik. Yaxshi. Mana. Pulini egasi bilan gaplashamiz. Puli qancha? Puli aka 4.5 000 deyapti. Biz aka picha-picha tushib beramiz. Olmas kam bor tushib beramiz. Variant yo'q aka. Naqdga. Naqdga xolos. Dokumentchi. Dokumenti 100% javob. Xolaganini qilib beraveramiz. Ha, xolasa generalni xolasa, davernis xolasa. Bozor qilishdimi? Bozor qilishdi. 4000 bermadi. Bermagansiz, berib yuboraverik biz davomlashlar. Tepasiga. Tepasiga yuraver. Ozgina qo'shib beramiz. Oxiri 4000 tepasiga gaplashamiz. Telefon nomer 91-111-3711. 91-111-3711. Salomat bo'ling. Xo'p aka. Galdagi damasimiz o'rtoqlar 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Bitta joyda mana shu chap tomonda petnochasi bor ekan, ichiga o'tmagan, yengil ekan, egalari aytib o'tishdi. Endi holati bilan sizlarni tanishtiraman. Xo'p. Balonlari yangi ekan. Diska balon yangi. Xo'p. Yaxshi. Salon holati ham yaxshi. 372 000 yuribdi. Magnitofon bor. Bo'likchi hol holati. O'zingiz ko'rib turibsizlar. Ortiqcha izohga hojat yo'q. Yaxshi, hamma yo'q. Idor bo'lmagan. Yo'lni mana ko'rsatamiz. Orqa balon. Orqa balonlar qanaqa? Yangi. 4 ta balon yangi. 12 balonda. Pulni shunaqa qo'y. Hozir qo'yaman.
Balı şunka kılınıptı. Şunka kılıngan eken, lekin bana çırıp gitmegen yakışı. Halatı. Gazı. Gazı 65 TL'lik temir. Zor odan kursatamız. Halatını. Yakışı. Şimdi pulun egeler bunu geplaşıp koyamız. Pulu kança eke? Kaçın abi? Bunu. Bunu pulu eke 5 yarımdan az mı düşü veremiz? 5 yarımdan kambar düşü veremiz. Motor, moskarofya, hadavaylar kanaka? Mosta az var. Mosta az gün. Kogan joyları az eke. Kogan joyları yakışı. Bitti petnosu var halas. Mosta az gün az var. Motor mayı işi yok. Yok. Bu da halası yok bana. Bazar kılıçtı mı? Bazar kılıçtı eke. Neç pul? 5300 kılıçtı. Benim adı. 5400'ge ben aldım. 5400'ge verirlerken bana variant barter var mı? Yok, variant nak. Bu aslında ilacı var. Nak bulsa yakışı. Nak bulsa yakışı. Dakimde mama yok. Veririz hala gelene. Telefon numarımızda. Telefon numarımız 91'lik. 111. 111. 37 11. 37 11. Salamat bolin. Kolay, kek görüşürüz.